Dinani sama sud qilganingiz rostmi? Hech qanaqa onasiga hech bola qilmagan ekan. Asadda o'lgan videosini siz chiqarib yubordingizmi? Hamma chiqarib yubordim. U o'sha o'ligidan ham aktiv yig'di-da. Asad o'ldi, lekin men ham o'lgandek bo'ldim. Afsuslanmadingizmi shunaqa qilganingizga senchi? Judayam afsuslandim, lekin erim sochlarimni kesib tashlab, ya'ni mashinadan qilib kesib tashlab, qoshlarimni britvada qirib tashladi. Vannaning ichiga tiqib turib sigaretni bosmoqchi bo'lgan. Undan keyin qochib ketganman. Hamma o'ylaydi, Sevinch o'zi to'qlikka sho'xlik qilganda bo'ylaydi. Sevinchga qamoqda o'ldirib ketildi. Men u yoqda 15 ta kitob o'qidim. Haqiqatan ham turmushga chiqayotganingiz rostmi? Yangiliklar yaqin. Assalomu alaykum, Yashin TV YouTube kanalining aziz kuzatuvchilari. Demak, bugungi studiyamiz mehmoni blogger Sevinchka Sadullayeva. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Yashin. Siz qiynalmaygina chiqib oldingizmi? Rahmat, ozgina shamolib qoldim, tomoq og'riyapti. Xijolat bo'lmay gapirishga-yu, lekin gapirishim kerak. Ha, bugun gapiraman deb kelgan Sevinch. Xo'p, Sevinch, bugun faqat hammasini rostini aniqlashtirib aytasiz, hech qanday yolg'onlarsiz, chunki biz aynan Dinani studiyaga chaqirganda ham hech qanday yolg'onlar aralashishi kerak emas deganmiz. Chunki sizga nisbatan ham, Dinaga nisbatan ham adolatsizlik qilishim kerak emas, chunki jurnalistman, o'rtada bo'lishim kerak. Shu uchun hech qanday yolg'onlarni qo'shmang. Xo'p, xo'p. Oqlandingizmi? Da, oqlandim. Qancha o'tirdingiz qamoqda? 5 oy. 5 oy, ha? Sizda bilgan bilishimcha sud kechiktirildi-da, juda ham ko'p bora. Nimaga orqaga ko'p surildi? Tergov vaqti ko'p ketib qoldi. Tergovchi yaxshi ishlamadi. Tergovchi yaxshi ishlamadi? Tergovchi menga nohaq narsalarni qo'yib tashladi. 277 urgan dedi. Pornografiya qo'ygan dedi. Aslida u rasmlar pornografik hisoblanmas ekan. Ichki rasmlar. Pornografik deganda avratlar ko'rinishi deyilar ekan. Lekin unda ichki kiyim reklamasiga o'zi yozib berganda ichki kiyim reklamasiga tushganman degan. Ichki kiyim reklamasini hamma ko'zingiz ko'rasiz, televizorda ham ichki kiyimda hamma qo'yadi. U taqiqlanmagan. Lekin u qiz pornografik unaqa bunaqa deb tergovchiga ketib, tergovchi pornografik qilib qo'yib bergan. Bilmadim nimaga u tarafga ishlab, ani yolg'on menga anaqa narsalar qo'ygan bilmadim. Lekin sudda bu narsalar keyinchalik oqlanib keldi. Xo'p, qancha muddat qamoqda o'tirdingiz? 5 oy. 5 oy davomida. Lekin aslida sizga 5 oy berilganmi, 6 oy berilganmi? Menga umuman sirok berilmagandi. Sirok berilmaganda? Tergovdan faqat sudga oshadigan vaqtda men ehtiyot choram anaqa qamoq bo'lib, chet elga qochib ketish ehtimolim bor. Sud tergovga qatnamaydi degan maqsadda tergovchi meni ehtiyot choramni qamoq qilib, meni ushlab o'tirgan 3 oy. 3 oy ushlab o'tirdi. 3 oy ichida oxirgi haftasi 2 marta chaqirib turib tugatib yubordi. 3 oy 2 oy hech nima chaqirmadi. Hech nimaga. Bilmadim nimaga unaqa qilgan, mandan da'vati bo'lganmi, tushunmadim. Shunaqasi bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz. Bo'lishi mumkin, shu blogerlar yoqmaydi ko'pchilikka misol uchun. Tergovchini sizda qanaqa da'vati bo'lishi mumkin? Sevinch. Bilmadim, blogerlarni yoqtirishmaydi ko'pchilik. Xo'p, endi asosiy mavzuga qaytamiz. Dinani samosud qilganingiz rostmi? Noto'g'ri bu narsa. Nima uchun? Chunki biz birinchi borganimizda tug'ilgan kun uchun borganmiz. Uni 2 marta borgansiz urush uchun bilishim bo'yicha. Shunaqa deyishdi menga. Deyishgan, yolg'on gapirishgan. Qanaqa asoslar? Mana sizga va'da berishgan, misol uchun yolg'on gapirmaymiz. Hammasini to'g'rini aytamiz deb gapirishgan, to'g'rimi? U qiz o'zini ko'tarib olish uchun, meni qamatish uchun har xil bahonalar bilan har xil yolg'onlarni tiqib tashlagan. Qanday asoslar beringchi? Birinchi kelganimizda biz o'zi tug'ilgan kuniga kelayotgan bo'lganmiz qizlar bilan, hamma qizlar bilan, chunki men Namanganga ko'p kelib yurganim uchun Namangandagi tanishlarim ko'p, mehmon qilamiz deb qizlarni olib kelayotgan bo'lganman. Dina bundan xabar topgan. Birinchi chunki istora qo'yganman men Namanganga bormanman deb qo'yganman. Keyin Dina qo'ydi istorasiga. Anovi o'shnaqa qiladigan qiz Namanganliklarni shunaqa qilib ketgan. O'sha qiz kelayotdi ekan dedi. Men seni tarbiyalab jo'natib boraman dedi. Oyog'ing akrachka dedi. Biro 60 bo'ying dedi. Yana haqoratlama, shunaqa kamsitishlar bo'ldi meni. Keyin lokatsiya tashladi. Kelyapsanmi dedi. Kelsang dedi. Mana o'zim mana shu videoda ham tasdiqlab tursanglar bo'ladi bu narsani. Kelyapsanmi? Kelganingdan keyin kalta yeyishga tayyor bo'lib kelgin. Bir zukiga qilib o'tirmagin. Ustimni shantaysan, sen yozib yuborasan dedi. Shu videolar bormisiz?
Bor, tashlab beraman sizga hali. Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Ba'zilar Namanganga kelayotgan ekan, bemalol. Eshigi ochiq, o'z Namanganga doim. Erkaklar pulini shirib ketgan kelasan. Ketasan, esingda yo'qmi? Namanganga kelib yurganlaring. Eslat qo'yma. Kelsin kuyur bemalol. O'zi bitta qiltiruvgina qiz bo'lsin. Kichkinagina bu 165 oyog'ing u akarachka bo'lsa. Bemalol kelur, o'zim to'g'irlab, tarbiyalab jo'natib yuboraman sen. Xo'p. Kuling qisdi, tuhmatlaringga javob berasan debsan. Tuhmat bo'lmasa, tuhmat bo'lganda sen o'zing bloklab qo'ymasding-ku. Xo'p, o'zingiz ko'rasiz. Isboti dalili bilan menda yuradi har doim bilasiz, chunki men kim bilandir talashsam ham hamma narsani zapisli qilib olib, hammasini o'zimga kerak bo'ladigan narsalarni olib yuraman o'zimga. Meni haqorat qilganlarini, meni kamsitishimga aniq sababchi bo'lgan narsalarni hammasini olib yuraman o'zimda. Chunki men ham ertaga bu narsalar menga kerak bo'lishini bilaman. U qiz faqat meni chaqirishdan yet, meni chuqurga shunday aniq tashlash bo'lgandi. Nima desam bo'ladi? Menga tuzoq qurgan. Tuzoq bo'lgan demoqchimisiz? Bu narsa tuzoq bo'lgan menga. Operatsiya bo'lgan bu narsa, tashkillashtirilgan bu narsa. U yoqda mashinamni to'silgan, mashinalar to'silgan, mashinamni orqasini odamlar to'sib olgani, mashinam quchqatga chiqa olmagani, borganimdan keyin Dina pastga tushgandan keyin men Dinani umumaqchi qanaqa urmaganman. Dina, meni yalaqi debsan. O'sha yalaqi, o'sha narsingni degan so'zlaringni, haqoratli so'zlaringni olib tashlagin deganman. Olib tashladim degan menga. Bo'ldi, olib tashlagan bo'lsang deganman, men ketdim deganman. Keyin o'rtamizda ayollar bo'lgan, urushmaylar degan. Men aytganman, men urushmayman deganman. Men to'g'ri gaplashish uchun keldim deganman. Keyin Dina, yur birga bir chiqa olasanmi dedi. Menga birga bir chiqa olsam yur chekiga o'tgan dedi menga. Meni urmoqchi bo'lib tahdid qildi. Keyin men aytdim, "Yo'q, men bormayman sen bilan" dedim-da, mashinamga o'tirmoqchi bo'lib ketmoqchi bo'ldim. Oldimmi? Meni mashinam mamnaqa turgan bo'lsa, bu meni mashinam bo'lsa, mamnaqasiga to'silib qolgan Nexus 2 mashinasi bor edi. Men uni ustidan o'tib keta olmasdim. Orqada ayollar, dinalar turgan edi. Keyin men u mashinani balloniga tepdim-da, kimni mashinasi bu dedim, chunki men nervichit holatda dedim u paytda. Keyin kim mashinasi desam, bitta bola orqamdan kelib dang'itib urdi meni. Boshimga qarab keyin meni urdi. Ha, keyin shuni oldim deb mamunda qoldim. Keyin boshqa qizlarni urib ketdi u bola. Keyin men o'zimga keldim-da, mashinaning ichiga chiqib o'tirib oldim. Hamma qizlar mashinaga o'tirsin dedim. O'sha paytda meni yonimdagi qizlar hammasi mashinaga o'tirishdi. Eshikni yopdik, qutpladik mashinani. Mashinamning orqasidan dini syomka qilib, tefotgandi mashinamni. Ha, qoch, qoch, iflos, mana tushmayapsanmi, qo'rqoqlik qilyapsanmi, deb baqirishayotgan edi. Keyin bu yoqdan oldimda ana bola mashinamga qarab urayotgandi. Men mashinamni quflab olganim uchun mashinamga urayotgan. O'sha payt ichki ishlar xodimlari kelib qolishgan, ko'rib holat yuzasidan nima bo'ldi, nima bo'ldi deyishgan, menga oynani och deyishgan, men qo'rqqanman. Lekin videoyingizni ko'rdim, ichki ishlar xodimlariga baqirgansiz, bizni mamnaq qilyapti deb. Bizni mamnaq qilyapti, hammalarga anaq qilaman, etaman, hali hammalarni chiqaraman deganman ichki ishlar xodimlariga. Yo'q, nimaga ularga unaqa degansiz? Ular nimadir qilganmi sizga? Yo'q, ular u mashinamni urayotganda ham urma demaganda. U bola darchi urib o'tirgan mashinamni qo'li bilan. Meni mashinam urishga hech kim haqqi yo'q. Lekin baqirib baqirib tushdi deb bu yoqdan xodim menga deb bu yoqdan ana bola g'azabda turibdi deb menga. Ana bola yana uradi deb mana. Keyin men eshikni quflab olganman, keyin unda oynalarni bekitib olganman-da. Keyin qochdi bibilatganman-da. Ana bola qochgan, shuna mashinasini itarib yuborganman-da, yoniga qarab haydab gaz bosib ketganman. Orqamdan keyin ichki ishlar xodimlari borishgan. Keyin skver degan joyda to'xtaganman. Keyin holat tushuntirib berganman. Mana shu holatda men hozir mazam yo'q, boshim og'riyapti. Hozir bitta boladan kalta yedik deganman. Lekin shunda ham chora ko'rishmadi u bolaga. Nimaga? O'sha holatda 277 holati bo'lmaganmi u bolaga nisbatan? U bola sudda men hech qanaqa bu qizni urmaganman dedi. Uni bo'lmasam, agar yolg'on pokazaniyasi bo'yicha sudya ogohlantirdi. Lekin u bola tan olmadi urganini. Bizani aybimiz nima bo'ldi? U joyda kamera yo'q ekan. Odamlar bo'lsa namanganliklar namanganliklarni yonini oldi. Biz endi Toshkentdan kelganmiz. Yo'q, unaqa deb ajratmang. Rostdan shunaqa bo'ldi. Ishoning.
Rostdan shunaqa. Xo'p, birinchisi shunaqa bo'ldi. Ikkinchisi samosud qildingizmi? Video tarqalib ketdi-da. Umuman samosud qilmaganman. Nima bo'lgan? Misol uchun, meni sinib aytgan, meni kamsitvotdi opa. Videolarda meni ko'zimi nogironligini aytvotdi, meni kamsitvotdi opa dedi. Keyin qo'yaver, mayli, nima desa dursin dedim. Sen aniq umuman e'tibor berma dedim. Keyin yetdim debdi. Keyin yana aniqlikni kamsitgan qisinimni. Keyin sen laychalarisan sevinchi, sen laychalarisan, sen sevinchi bilan kelgansanlar deb gapirgan. U o'zi boshlayotdi-da hamma narsanini. E aybi bizga ton gap qo'yibdi bu yerdan. Keyin u o'sha paytda ana rasmlari chiqib ketgan edi o'sha paytda. Rasmlari Telegram kanalida yurgandi. Telegram kanalida yurgan rasmlarini keyin singillarim ham qo'ygan storiesiga. U undan oldin tarqab bo'lgan ko'p narsalar misol uchun. Keyin men primoy esimga bir marta qo'yib yorgan ekanman. O'zim ham bilmayman. Qo'yib yorgan ekanman. To'g'risida. Keyin o'sha narsa bo'lgandan keyin singlim yana o'sha kamsitilishlarga anaqalarga chida olmadi. Keyin aytdiki, opachasi keldi, u singlimni men tanimayman. Ikkita qiz bo'lib kelishdi, men o'kalasini ham tanimayman. Biz yarashtirib qo'yamiz, boramiz uyini topib, oysi o'sha hammasi yarashtirib qo'yamiz deshti. Bordik, men aytdim, birinchi qo'yinglar bormaydi dedim. To'g'risida, qasam ichaman bu narsa bo'yicha ham. Xo'p, aniq gapiryapsiz, Sevinch. Ha, qasam ichaman. Men bormaylar dedim. Prosta dedim, ular dedim, shantaj dedim. To'g'risida, ular shantaj, o'z bilinib turibdi, umringni chirtaman deb qo'yib qo'yibdi, ichki ishlarni dedim, istoriyasiga dedim. Qo'yib qo'yibdi dedim. Qanaqa qilib u narsalarni qo'ygandan keyin u shantajligini bilib turibsa, unga borsanglar baribir yarashmaydi u dedim. Sizlar ko'rmaydi dedim. Mayli bir harakat qilib ko'ringlar deyshti. Bo'pti deb ma'ralashmayman dedim. Chunki meni umuman ma'ralashtirmanglar. Meni umuman bu temada aloqam yo'q dedim. Rost ekan. Men mazam yo'q, prosta men mashinada o'tiraman dedim. Keyin xo'p deyshti. Keyin bordik. Borganimizdan keyin ular chiqib ketishdi. Bir payt qarasam kelishyapti. Keyin o'sha videoni ko'rsatishdi. Keyin nima bo'ldi desam, shunda Dinaning onasini ular urgan. Dina bilan onasini ular urgan. Nima holat bo'lgan deb so'raganimda ulardan ular aytishdiki menga biz yarashtirmoqchi bo'ldik, Dina chiqdi, Dina yarashdidik, Bonu bilan dedi. U endi yarashiyotgandi, keyin onasi qarshilik ko'rsatib, "Mani qizim onasi chiqib, fohishalar bilan yarashmaydi qizim mani" dedi. Haqoratli gaplar bilan so'kinishgan. Keyin ular, "Nimaga bizni bunaqa so'kyapsizlar? Biz yaxshi niyatda kelganmiz" deb aytishgan. Keyin aytsa ham ularni do'pposlab ketishgan. Yur Dina deb Dinani qo'lidan yur aniq qilmoqchi bo'lgan paytida shunaqa deb aytishdi menga. Endi bilmayman holat yuzasida bo'lmagan man bilmagan. Mani shunaqa deb aytishdi. Yur Dina yarashtirib qo'yaman, pastda Sevinch ham bor deb aytganda onasi shuni talab ketibdi. Keyin ikkalalarga urushib ketishgan. Keyin Bonu degan qiz videoga olgan u narsani, chunki ular ham bularni videoga olgan bo'lgan ekan urgan paytida ular ham tarqatib yuborish ehtimoli bor degan niyatda bular ham olishgan ekan. Keyin urush bo'lgan 2 minut ham bo'lmadi urush. Ana juda kam qisqa vaqtda bo'lgan ekan. 40 minutcha gaplashib turishgan ekan xolos. Ana o'sha yarashiylik, unaqilik, bunaqilik degan maqsadlarda. Keyinchalik ular kelishgan, biz ketganmiz Toshkentga. Toshkentga borganimizdan keyin. Lekin siz Namanganda qamaldingiz-ku. Adashmasam to'g'rimi? Chunki jinoyat Namanganda bo'lgan. Jinoyat Namanganda bo'lgan uchun Namanganda qamalasiz. Turmasida qamalasiz. Agar Toshkentda jinoyat bo'lsa, Tosh turmada qamalasiz. Shunaqa. Aralashmang. Xo'p, keyin qarang, Sevinch, siz bilan o'sha komanda qizlar onasini va Dinani urishgan, to'g'rimi? Shunda onasiga Dinani zarar yetdimi? Bizga umuman yetmagan ekan. O'sha balinsiga tushib qolgan ekan. Yo'q, yo'q, yo'q. U narsa ekspertizada chiqdi hammasi. Hech qanaqa bachadon ochilmagan, hech qanaqa operatsiyalar yorilmagan. Hammasi yolg'on bo'lib chiqdi ekspertiza xulosasiga ko'ra ozgina. Siz shu qog'ozni ko'rdingiz? Ha, ko'rdim. O'zim ayblov xulosasi bunda chiqadi-ku. Suddan oldimizga ayblov xulosamiz beriladi. Nima-nimalar bilan ayblayotganligimiz, ekspertiza xulosalari hammasi keladi. Masalan, men screenshot qilib qo'yganman, Dina yig'lab chiqdi-da. Mana onam balnisada mana shunaqa bo'ldi deb. Yo'q, narsalar yolg'on ekan. Hech qanaqa onasiga hech balo qilmagan ekan. Yengildan yengil tan jarohati, ya'ni ozgina qon talash, ko'karish shunaqa bo'lgan ekan. Ko'karishlar xolos. Ko'karish bo'lgan. Ba'da ozgina ko'karish bo'lgan. Xo'p, qamoq jazosiga keladigan bo'lsak, o'sha Namanganda siz va o'sha qizlar guruhga qamaldimi? Guruhimiz qamaldi. 6 ta
kız. 6'da kız. Lekin ben bilişim boyunca uşa kızlar aitken iken, ayblovunu op taşıgın, sevinç o zikirsin. Biz aralaşmayacağımız degan gaplar bo'lgan ekan shurasmi? Ha, endi birinchisida tergovda rostdan ham meni o'zim yaqinim degan insonlar shu hammasi o'zini bu ishdan quruq chiqarish uchun aslida misol uchun men ularga buyurmaganman yoki iltimos qilmaganman. Siz bilan xohlab borishganmi ular? Ha, o'zlari xohlab borgan. Yoki majburlaganmisiz? Yo'q, o'zlari xohlab uni tug'ilgan kunini qilmoqchi bo'lganmi sinimmi? Afsonalarda. Rasmlarga tushib o'ynab, kim mashaqa kelmoqchi bo'lganmiz. Keyinchalik o'sha fikrimizdan Dinar kelyapsanmi, duxing yetadimi, qatti ketding, durganidan keyin endi borganman. Birinchi marta Sergiliga chaqirgan, Asad o'lgan uyga. Sizni? Ha, uraman seni, kaltelayman. Yo, nima uchun un chaqiruvlar bo'lgan? Bunaqa umuman muzokaralarga sabab bo'lgan qildiz bormi? Urush niyati bo'lgan, bilmadim. Asad do'stim degan, lekin Asad rashk qilgan. Bilmayman, aktiv qizg'angan, ana misol uchun Sevinchga ko'p anaqa odamlar anaqa bo'lib qoldi, men qolib ketdim, Asad o'ldi. Deb ana o'zini zvezda qilgisi kelganmi, ko'tarilgisi kelganmi, bilmayman degan narsa o'yladim. Chunki misol uchun Instagram tarmog'ida ko'p yurgan uchun insonlarning mnevniyasi ham, miyasidagi har xil narsalar ham o'zgarish boshlar ekan. Men internetdan uzildim, shuni hayotga qaytdim. Shu 5 oy davomida hayotga qaytdim. Mana 5 oy davomida menga shunaqa narsalar, ko'p narsalar davomida men ishonasmi 3 oy umuman hech kim bilan gaplashmasdim. Turmada mana hech kim bilan gaplashmasdim. Xonamda edi, xonadoshlarim, ayollar bilan chiqisha olmasdim. Gaplashmasdim, kitob o'qirdim, faqat kitob o'qirdim, o'tirardim. Kitob o'qirdim, o'tirardim. O'zim kitob o'qirdim. Sezildi tilingizdan, chunki 1 yil oldingi Sevinchga juda ko'cha gapirardi. Uzr, xafa bo'lmang. Hozir badiiy ko'p qo'shib gapiryapsiz-da. Masalan, ijod, pijod kabi so'zlarni o'rganibsiz demoqchiman. Bu yaxshi. Xo'p, nima xulosa chiqardi shu 5 oy davomida Sevinch? Xulosa chiqarganlarim inson tanlashda adashmaslik kerak ekan. Yaqin insoningizni tanlashingizda qachon adashishingiz kerak emas ekan. Ota-onangiz farzandingiz oilangizdan boshqa hech kim yugurmasa ekan siz orqangizdan. Ikkita yaqinim kelibdi xolosda. Kim keldi? Qamoqdaligingizni ko'rgan. O'sha ikkita Sardor degan stilistlarim kelishdi. Ular kelib anaqa menga kirgizishibdi narsalar. Bobom olib kelib, olib ketib yurishgan ekan. 75 ga kirgan bobom men uchun har oy borib 3 martadan tashqa qilib yurdi. Namanganga shu yoshida, shu holida. Shu holida, shu yoshda. Afsuslanmadingizmi shunaqa qilganingizga Sevinch? Juda ham afsuslandim, lekin qilmagan xatoyimga ham o'tirdim. Bir tarafda. Tuhmatga qolib o'tirganim menga aniq berib. Qayta bunaqa janjallashmaysiz Sevinch. Nima bo'lganda ham mayda janjal orasida kelishsa bo'ladi. O'zingiz bilasiz-ku, mana misol uchun ijtimoiy tarmoqda ko'pchilik meni oldindan kuzatishadi. Bir marta bitta qiz meni pornografnik, lekin rost ekan men pornografnik videomni tarqatib yuborganda ham men qiz ustidan yozganman to'g'ri, lekin qiz jinoiy bo'lishini yoki qamalishini bilganimdan keyin qiz mendan kechirim so'raganda men o'zi ham biladi, shunda da'voyimni qaytarib olib uni sudlantirmaganman hamda. Xo'p, shuni Dina bilan yaxshi gaplashib kelishsanglar bo'lardi, kelishmagansizlar. Men unga aytdim. Toshkentga ketib bordim ko'sh narsadan keyin. Dina dedim, bolamni ortiga qo'shib qasam ichyapman dedim. Kel dedim. Bolamni qo'shib bolam bilan chiqaman oldingi dedim. Yarashaylik dedim. Oning shuncha anaqa bo'lgan bo'lsa ham uzrimni so'rayman dedim. Onasini hayotda umuman ko'rmaganman, tasavvur qiling. Onasini, xolasini umuman hayotda umuman ko'rmaganman. Men Dinani o'zini ham birinchi marta borganimda o'shanda payti ko'rgandim xolos. Bo'yi ham mana unchalik uzunmas ekan. Bu qamoqdaligingizda qizingiz kimning qo'lida qoldi? Bobomgilarning qo'lida qoldi. Ular qarashgan. Otasi bir marta ham xabar olmagan. O'zini otasi. Ha, lekin men o'sha otasi ham bor deb hisoblamasdim o'zi. Chunki ikki qatligimdan o'zim katta qilib farzandimni o'zim o'sha 3 yoshga to'ldirib qo'yganimdan keyin menga adaliy qilish ham shart emas bolamga. Bolam aniki. Bolasi. Lekin hech qachon o'sha turmush o'rtog'ingizni ajrashish sababini aytmagansiz. Men bu sirni anchadan beri aytmayotdim. Endi bugun aytasiz. Bugun aytaman. Buni bir xil kishilar biladi.
o'sha paytdan kuzatib borganlar, chunki meni paytim 70 ming tali akkauntim bo'lgan, hijob rasmlarimni ham ko'rgan bo'lgan bo'lsa kerak. U yoqda o'sha paytli qo'yib yuborgan. Erim sochlarimni kesib tashlab, ya'ni mashitdan qilib kesib tashlab, qoshlarimni britvada qirib tashlagan. Eris. Uchun. I rasmlarga olgan meni. Yuzimga har xil suratlar chizib, mana ustimda anas rasmga olib internetga qo'yib yuborgan. Nimaga? Bilmadim, men u uchun qaqop psixologik kasal bo'lgan, qanaqadir alamini xotinidan oladigan bo'lgan. Shunaqa marali izlardim, ustini qoplab ketardi, urib-urib ketardi, xiyonat qilib yana kelib, yana ustini qoplab yurardi. Qochib keta olmasdim. Ustini ustini qoplab chiqardi, kim yordam bera oladi senga dedi. Kim qaroladi senga dedi, kim keladi dedi. Shu paytda ayollarga zulm unchalik anaqa rivojlanmagan edi, hamma oilaviy anaqa deb turib yoforardi-da. Necha marta yozib berganman sudan bir tikilga qilganman, ko'kargan joylarimni, qoshlarimni hamma yog'imni ko'rsatganman, ikkinchi chora ko'rishmagan. Hijoblarimdan tortib urgan, hijobli qizlar bilan yurib xiyonat qilgan, o'sha videolarini ko'rsatib o'tirardi. Qish nima qilolmaysa qafasdagi qushlandirdi man uchun tupi. Alamini oladigan man ashyo bo'lganman-da, mishok bo'lganman. Bu narsalarni o'zimga aytish qanaqadir uyatlidi, chunki uyatli. Undan keyin qochib ketganman. Qochib ketgansiz. Qorningizda bolangiz bilan? Qornimda, chunki qornimdagi bolam men urayotgan bo'lgan. Sama shunaqasan, sama shunaqa qilsan, shunaqa bunaqa deb turib menga haqoratlab, vannani ichiga tiqib turib, sigaretni bosmoqchi bo'lgan. Go'li qilib. Psixologik jinni deb o'ylayman, endi sog'lig'idan deb o'ylayman. Hech bir ayol yomon ahvolga tushib qolmaydi, chunki u ham boshida juda yaxshi inson bo'lgan bo'ladi. Keyin hijobimni yechib olganman. Turkiyaga chiqib ketib borganman. Ancha hijob turganman birinchi ikki qatli paytimda ham. Keyin shu tuqqanimdan keyin tuqqanimga yechib olganman. Turkiyada ochib qolib ketgan paytlarim ham bo'lgan. Turkiyada. Turkiyada onangiz yashaydi, to'g'rimi? Ha. O'sha yerga ketganmisiz? Ikki onam ham eri men bilan uchrashtirmasdi. Ko'risha olmasdim. Qayerda yashagansiz unda u yoqda? Obshchestvoda yashaganmi? Kunlik pul berib. Nima ish qilgansiz u yoqda? Ish qilmaganmi? Ayam ehson pul olib bergan. Qizim yordam beringlar deb. Ehson pulini olayotganimda ham yig'laganman. Shunchalik deganman. Sadaqaga zo'r bo'lib qoldim man deganman. Izola bilmaydi qanaqa qiyinchiliklarni boshimdan kechirganimni. Hamma o'ylaydi, sevinch o'zi to'qlikka sho'xlik qilgan deb o'ylaydi. Lekin majbur qilarkan odam. Men aytaman har doim o'tgan safar ham aytganmizki, hech qaysi biri menga ikkita non ko'tarib uyimga kelmaydi deganman. O'sha ma'noda aytganman. Даже non do'koniga kirib turib, chiqqan paytimda, shu bolam tuqqan paytimda emizukli bo'lganman. Och qolishim kerak emas bo'lgan. Kirib turib non beringlar deganman. Shunaqa. Mayli, siqilmang, hammasi yaxshilikka, yaxshi bo'ladi. Buyog'i qutilganingiz rost bo'lsin. Sevinch. Xo'p, sevinch. Xo'p, yoningizdagi avval ko'p yurgan do'stlaringiz bugungi kunda ko'rinmaydi. Atrofda deyarli hech kim yo'q. Endi o'zgaraman dedim. Xo'p, qaysi tomonga endi o'zgardingiz? Kiyinish, qarashlaringizni o'zgartirasizmi? Yo'q, kiyinish qanaqasiga endi? Endi sal yopiroq kiyinasiz. Ha, sal yopiroq kiyim. O'zi azadan keyin yopiroq kiyinyotdim-ku. Shu yopiroq kiyinib yurdim o'zi. Chochib kiyinmadim. Qarash qanaqa tomonga o'zgardi endi? Biz 5 oy, 6 oy oldingi sevinchdan hozir qanaqa sevinch ko'ramiz? Kuchli,
Yine de odamı sınav kelgan sari, insonga qiyinchilik kelgan sari, insonda qanaqadir o'sha kuch paydo bo'lar ekan. Kuchliroq bo'ladi. Kuchliroq bo'ldingiz. Xo'p, endi qizingizga bu yog'iga o'zingiz qaraysiz. Yaxshi ona bo'lasiz. Xudo xolasi. Qizimni juda ham sog'indim. Rasmlarini ko'rib o'tirdim. Qandaydir ma'noda farzand qadriga yetasiz. U yoqda qanday bo'ldi? Qiynalmadingizmi? Yo'q, qiynalmadim. Yaxshi hammasi. Maziz bo'lmasa, doktorlar qarashadi. Shu hammasi yaxshi. Men yo'lda faqat Allohga ketdim, dardim. Nima dedim, aytingmi? Allohim dedim, shu menga yomonlik qilayotganlarni o'zim yaltirib qo'ygin dedim. Robbim dedim, sendan dedim, so'raymasan, bandingni qo'lingni qaytarmaysan bilaman dedim. Duo qildim. Allohim oqlantirman dedim, Robbim dedim. Do'stimni, dushmanimni oldida Allohim meni uyaltirib qo'ymagin, Robbim dedim. O'zing haqiqatni o'rtaga chiqargin degandim. Haqiqatdan ham sudyalar yaxshi ekan. Guvohlar kelishdi, hammaligi o'sha tuhmatligi isbotlandi. Ko'rgan odamlar hech qanaqasiga bizni birinchi urushda urmaganimizni aytishdi. O'sha yerda bo'lgan holatdagi insonlar Alloh rozi bo'lsin-u, haqiqatni gapiradigan insonlar ham bo'lib turish kerak, shunaqa. Prosta meni jahlim chiqqani, men shuncha payt o'tirib, nimaga men noto'g'ri narsalar bilan ayblandim tergovchidan. Shu savol meni qiziqtirdi. Demak, sizga qanaqa ayblovlar qo'yildi? Haqorat. Haqorat, shu kamsitish, keyin pornografik 277 3-chi qismi AQ bandi. Endi bu degani eng qiyini. Biz uni yomon urib qo'yganmizmiz. Lekin 270 holat bo'lish uchun men uni holatni yuzasida ham bo'lmaganman-ku. Qanaqasiga? O'sha paytda guvoh ham bo'lmaganman, buni ko'rib, urush ko'rmaganman-ku. Birinchisida vafishat urush bo'lmagan. İkincisi de hani öyle çıkan ki urgen hakikaten lekin o paytda ham mashinaning ichida o mahallani bir boshda bo'lganman. Endi belki o'sha payt kamera bo'lsa isbotlanar, belki bu holatni isbotlovchi holatlar bo'lmagandir. O'sha paytda kamera bo'lganda. Yo, ba'zi guvohlarning gapi ham bor-ku. Xo'p, shu guvohlar guvohlik bermadim. Berishganda tergov paytida. Tergov paytida. Ha, etishgan. Urmagan deb. Nimaga ishiga yengil qaraydi hamma deb bu o'shanga jahlim chiqib ketdi. Allohimdan so'radim faqat. Robbim o'zingdan so'rayman dedim. Chunki Allohdan boshqa haqiqatni chiqaradigan hech kim yo'q. Sudyalardan, prokurorlardan, prezidentimizdan hammadan uzrimni so'radim o'sha joyda ham. Chunki men tortishuvim bo'yicha 6 qiz uchta o'tirdi. Prosta meni tortishimni deb bitta tuhmatda deb o'tirdik. Hamma shu 5 oydan o'tirib chiqdi. Mayli, nima bo'lsa ham o'tgan ish o'tdi. Endi yangi hayot boshlandi, Sevinch. Dubayga kirmay ham ishni o'tkazdim. U yerda o'tkazdingiz. Qachon to'g'ing qildingiz? 20 noyabrda. Mayli, bu yog'ingiz zo'r bo'lsin. Bu yog'i yaxshi bo'lsin. Men ham ishni o'tkazdim. Bunaqa kunlarni endi qaytib ko'rmang. Nima bo'lganda ham oqlandingiz. Sevinch, bu yog'iga endi nima qilmoqchisiz? Maqsadlaringiz qanaqa? Xo'p, shundan gapiring. Maqsadlarim shu oila qurib, u yoqdagi ayollar bilan gaplashsam, hammaligi mendan katta ayollar. Shu 77-yil, mana shunaqa 86, 84-yil, mana shunaqa inson ayollarda. Hammasi onam tengi, endi hammasi katta mendan. Hammasi menga maslahatlar berib, bunaqa yurishlarning oxiri yo'q. Endi bitta xonada har doim gaplashib o'tirasiz. Ular shu narsa bo'yicha menga gapirishardi. Hayot qurgan. Mayli nechinchi ismay aytardim, men ikkinchi xotin bo'lmayman. Siz men ikkinchi xotin bo'lib ham tegavergan. Zato hayot qurgan. Deyishardi. Xo'p, endi haqiqatan ham turmushga chiqayotganingiz rostmi? Yo'q. Yo'q, mana o'zingiz aytib o'tiribsiz, oila qurmoqchiman deb. Turmush qurish niyatingiz bor va qurmoqchisiz. O'zingiz tengiz chiqsa rozi bo'lasiz. Buni o'tgan intervyuda ham aytdim-ku. Yo'q, xo'p. Bilishim bo'yicha yaxshi yangiliklar yaqin.
Şahane yeter bir yakın yakın. Yakın ha? Ben bilesiz bir limanı ne kadar da aldım etmiyim ben. Oxşa seytas. Oxşa seytas. Bu da halısı? Başka İngilizliyim var hala. O? Ne İngilizliyim? Mange. Qamoqdagi ayollar aytishardiki, bu yoqdan chiqqan hamma ayol chiqqandan keyin Alloh rizqini barakasini ko'proq qilib beradi, chunki biz mazlummiz. Chunki bizani gunohlarimizga shetda o'tirganimiz kafarat bo'lmoqda, deb gapirishardi. Keyin men aytardim, ha shunaqa bo'larmikin, chiqsam odamlar menga yomon qaramasmikin, qamalib chiqdi deb nima deydi, yomon ko'z bilan qaramasmikin deb aytardim. Desam, yo'q, unaqa bo'lmaydi, naprot, senga e'tibor yana ham kuchayadi, hali ko'rasan. Yana ham yaxshi bo'lib ketasan, ishga ishonmagandim, lekin chiqishim bilan. Yo'q, haqiqat ekan. Allohim yo'llarimni ochdi. Yomonlik qilmoqchi bo'lgan odamlar naprot menga yaxshilik qilib qo'yishdi. Faqat shu nima deydi, yo'llarim ochilib, esim kirishiga, advokatlarimga rahmat, kattakon yaxshi ishlashdi. O'sha yerdan turib meni xabar olib kelishdi. Advokatlarim ham tanish sinilarim, mashaq qirg'izda, kitishdi, o'zimni yonimga yaqinlashtirgan insonlarim sevinch qatdi, bilasanmi desa ham aytmabdi. Keyin o'rtada xabar tarqatdi. O'rta xabar tarqatdi. Da, o'sha bitta narsani ko'rsating. O'lganingiz, ha, nimaga bunaqa xabar tarqatishdi? Men screenshot qilib qo'yganman. Mana. Sevinchga qamoqda o'ldirib ketildi. Nimaga bunaqa xabar tarqaldi? Bilmadim. Qamoqda umuman o'ldirishga sharoit ham yo'q, pichoq ham yo'q, bola yo'q. Chunki hamma yoq kamera bo'lyapti. Hamma yoq kamera. Soqchilar qarab xodimlar qarab turadi, nazoratda tutamiz xodimlar. Urush janjalli ham umuman bo'lmaydi. Chunki sirasi xodimlar kirib turib, chorasini ko'rishadi. Shuning uchun. Yoningizda bitta ukajoningiz yurardi doim. Ko'rinmaydi. Har gal o'tgan intervyuda ham oldingizda keluvdi, bu gal yo'q. Endi aytdim-ku sizga, hayotimni o'zgartiraman, yangi insonlar bilan boshlayman. Endi esim kirdi, endi aqlli qiz bo'ldim. Aytdim, har safar aytayotganimda odamni qiyinchilik aqlli qiladi, kuchli qiladi. Men u yoqda 15 ta kitob o'qidim, krossvordlar yechdim, darakchilar o'qidim. Qanaqa kitob o'qidingiz? Shu jimjitlik degan Said Umarov anaqis. To'lvor yigit, mashu ajoyib taqdirlar. Keyin qiz bolaga tosh otmang, shunaqa kitoblarni o'qidim. Yana ko'pini o'qidim, lekin esimga hozir tushmayapti. O'zgaribsiz Sevinch. Bu yog'iga yangi hayot bilan baxtli yashang. Qizingiz doim oldingizda bo'lsin. Dahalisakon duoda bo'lib tursangiz bo'ldi. Hani hamma duoda bo'lib turgan ekan, men ichkardaligimda ham hammamiz duoda. Ota-onangiz xabar oldilar? Makkaladan ham pulni duola oldirib menga. Yaxshi insonlar, ularga ham rahmat aytaman har doim. Sog' bo'lsin. Ota-onangiz xabar olishdimi? Ha. Ayam xatlar yozib yuboribdilar. Turkiyadan turib men qanaqaga yozganlar. Daftarga uni rasmga olib, kserkopiyadan chiqarib turib, menga xat orqali kirgizib yuborishdi endigilar. Keyin bobom yozdi. Dachkini mana mamuncha-mamchasini to'ldirdim. 3 marta mumkin deb bir oydi. Shansini to'ldirdim. Endi mana kerakligini aytvorsang, o'sha yuboramiz. Konvert, markali yuborishardi. I daftarli ruchkali yuborishardi. Men yozib, chizib, rasmni chizib, she'rli yozib. She'r ham yozdingiz. Bobomga she'rli ham yozganman. Baba sizdek muzdek qalbim deb to'p devor qiynadi meni. Muallif Sevinchga. Olib kelmabman, ko'rsatardim. Xo'p, Instagramda storiyalar kam qo'yapsiz, publikatsiyalar kam qo'yapsiz, ko'p rasmlaringizni olib tashlabsiz bilishim bo'yicha. Bu yoqqa aniq o'zgarasizmi deyman? Stress o'zgarishini kutyapsiz-da. Mayli, nima bo'lsa yaxshilikka bo'lsin. Baxtli bo'ling Sevinch. Rahmat, kattakon. Sevinch, intervyumiz tugab qoldi. Aytmoqchi bo'lgan gapingiz bormi? Ha, bor. Bizani yurtimizda har doim aniqa sudyalari bizaga har doim yaxshi qaror chiqarib, biz uchun yaxshi narsalarni berishdi, haqiqatni o'rtaga chiqarishdi. Avvalambor prokurorimizdan, sudyalarimizdan o'zimni minnatdorchiligimni aytmoqchiman. Minnatdorman sizlardan, haqiqatni olib chiqdinglar. Hammani gapiga qarab, shu o'lchab, har bitta detaliga qarab turib, hammamizga to'g'ri chora ko'rishdi.
Aziz muhlislarımız, demek bugünkü intervyumuz Sevinç Sadullayeva bilan edi. Agar sizga ushbu intervyu yoqqan bo'lsa, like va podpiska bosib qo'ying. Hammasini o'qing, Sevinç. Sog' bo'linglar.